Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda egilib paxta terdik, lekin manfaat ko'rganimiz yo'q. Prezident. Bu inson prezidentga yaxshi va xolis maslahatchi bo'la olishiga ishonmayman. Kusherbayev. Saudiya valiyahi terma futbolchilariga qimmatbaho mashina sovg'a qilmoqchi. Farg'onada fuqaro snaryad topib oldi. AQSh Qozog'istonga Rossiyani chetlab o'tib, neft eksport qilishda yordam beradi. Zelenskiy Rossiya nomini Moskva deb o'zgartirishni taklif qildi. Toshkentda maktab o'quvchilarining janjali bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Hurmatli Rossiyadagi yurtdoshlar, sizlarga Rossiyaning Saratov, Volgograd, Rostov, Краснодар, Сочи, Новороссийский, Анапа, Симферополь, Крым шаһарларыдан Өзбекстанга қатынаучы автобус, микроавтобус ва жеңіл автомобильдер хизметтерін тәклиф етеміз. Мәлімет үшін экраныңыздағы телефон нөмірлеріне мұрағат қылышыңыз мүмкін. Egilib paxta terdik, lekin manfaat ko'rganimiz yo'q. Prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev Navoiy shahrida xalq deputatlari Navoiy viloyati kengashi sessiyasida nutq so'zladi. Eng katta vazifa ongimiz o'zgaryapti. Biz yashashga boshqacha harakat qilyapmiz. 7dan 70 yoshgacha paxta ekib, egilib paxta terdik. Kolxoz direktori juda yoqsa skladda yotgan gilamni berar edi, lekin bundan manfaat ko'rganimiz yo'q. Men jonajon vatanimizning eng quyi pog'onasidan boshlab, xalq ishongan lavozimda ishlab kelyapman. Buni bilaman. Hamma sohamizda bo'lyapti, lekin dehqonning sharoitini yaxshiladik. G'allani ham, paxtani ham narxini ko'tardik. Dalalarda hozir hech kim g'allaga suv ber demayapti-ku. Suvchini orqasidan hech kim yurgani yo'q-ku. Nimaga? Manfaat ishlayapti. Odamlar qilgan mehnatiga yarasha daromad topyapti. Agar iqtisodiyotni erkinlashtirib, har bir sohaga manfaatni yetkazsak, bizdek uddaburon va mehnatkash xalq hech qayerda yo'q, dedi prezident. Eng katta vazifa o'zimizni ongimiz o'zgaryapti. Biz yashashga boshqacha harakat qilyapmiz. Faqat shu 7dan 70 yasharimiz egilib paxta ekib, egilib paxta yig'ib, manfaatimizni eng kolxoz sovxoz direktori juda yoqsa bir Nima deydi, skladda yotgan gilamni berardi, qarsakcha olib rahmat deyardi, lekin manfaat ko'rganimiz yo'q. Bu inson prezidentga yaxshi va xolis maslahatchi bo'la olishiga ishonmayman. Kusherbayev. Xabaringiz bor, Sirdaryo viloyati hokimi G'ofurjon Mirzayev prezidentning davlat xizmati, aholi bilan muloqot va mahalliy hokimiyat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchi lavozimiga tayinlandi. Oliy majlis qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev ushbu tayinlov haqida o'zining shaxsiy fikrini bildirdi. Bu kishini tadbirkor va fuqarolarni norozi qilib kelgani uchun ko'p tanqid qilganman va ularning prezidentga yaxshi va xolis maslahatchi bo'la olishiga ishonmayman. Ko'ramiz, G'ofurjon Mirzayev yangi lavozimidan foydalanib, o'zini tanqid qilganlarga bosim o'tkazib, ishdan ketib ishni boshlaydimi yo'qmi? Mayli, olmasak ko'raveramiz, deb yozadi deputat. Saudiya valiyahi terma futbolchilariga qimmatbaho mashina sovg'a qilmoqchi. Saudiya Arabistoni valiyahi shahzodasi Muhammad bin Salmon Qatar mezbonlik qilayotgan jahon chempionatining ilk turida Argentinani mag'lub etgan mamlakat terma jamoasi futbolchilariga qimmatbaho mashina sovg'a qilmoqchi. Saudiya Arabistoni 22 noyabr kuni Argentinani 2-1 hisobida mag'lub etdi va jahon chempionatidagi eng katta sensatsiyalardan birini amalga oshirdi. Saudiya Arabistoni shahzodasi jahon chempionatida ishtirok etayotgan mamlakat terma jamoasining har bir futbolchisiga 450,000 dollarlik yangi Rolls-Royce Phantom sovg'a qilmoqchi. Ma'lumot uchun avvalroq Saudiya Arabistoni Argentina ustidan qozonilgan g'alaba sharafiga 23 noyabr kuni milliy bayram sifatida nishonlanishini xabar qilgandi. Farg'onada fuqaro snaryad topib oldi. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida fuqaro eski snaryad topib oldi. Bu haqda Milliy gvardiya matbuot xizmati xabar berdi. Joriy yilning 22 noyabr kuni soat taxminan 12:00 Farg'ona viloyati Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limiga tushgan xabarga ko'ra, mazkur hududda istiqomat qiluvchi 52 yoshli fuqaro axlat yig'ish joyidan zanglagan temir bo'lagini topib olib, o'z xonadoniga olib kelgan. Xonadonga kelib, temir bo'lagini ko'zdan kechirganda ushbu jism portlovchi snaryad ekanligini bilib qolgan va hudud profilaktika inspektoriga xabar bergan. Voqea joyiga tezkorlik bilan Milliy gvardiya Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi, harbiy xizmatchilari va viloyat ichki ishlar bo'limi sapyor bo'limlari yetib borib, mazkur snaryad zararsizlantirish uchun olib ketilgan. AQSh Qozog'istonga Rossiyani chetlab o'tib, neft eksport qilishda yordam beradi. Rossiya neftini Novorossiyskiy orqali jo'natish to'xtatilgach, Qozog'iston prezidenti neft eksporti uchun muqobil kanallarni topish zarurligini ma'lum qildi. Sentyabr oyidan boshlab Kazmunaygaz davlat kompaniyasi Boku-Tbilisi-Jayxun quvurlari orqali Gruziya va Ozarbayjon orqali eksport yetkazib berishni boshladi. Neft ortidan Rossiya portlarini chetlab o'tgan Qozog'iston erkin eksport qilishni rejalashtirmoqda. Kiyevda kichkina qizchani yoqilg'i quyish shoxobchasiga hayot uchun zarur bo'lgan inhalerini elektr tarmog'iga ulash uchun olib kelishdi.
Зеленский Россия номини Москва деп өзгертүүнү таклиф кылды. Тегишли петиция Украина рахбары идорасынын сайтында пайда болду. Ташаббус муалифлери расман Россия номини Москва, Россия Федерациясы номини Москва Федерациясы менен, русча атамасын эсе Москва менен алмаштырышны таклиф кылмакта. Владимир Зеленский бу таклифти көрүп чыгыш үчүн 25 000 имза топлашы керек. Toshkentda maktab o'quvchilarining janjali bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Ijtimoiy tarmoqlarda maktab o'quvchilarining o'zaro janjallashayotgani aks etgan video tarqalmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi holatga munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, voqea 24-noyabr kuni taxminan soat 16:50larda yuz bergan. Robot tumanidagi Parvona mahallasida 125-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 9- va 10-sinf o'quvchilari futbol o'ynayotgan paytda o'zaro janjallashib ketishgan. Ularning janjali shu atrofda bo'lgan fuqarolar tomonidan to'xtatilgan. Og'ir tan jarohati olganlar yo'q. Holat yuzasidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruv natijasi bo'yicha Mirobod tumani ichki ishlar organi FMV tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi bezorlik bilan qo'zg'atilgan jinoiy ish bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda. Putin Rossiyaning qudratiga tarixiy zarba berib qo'ydi. Rabbimov: Putin Rossiyani qaytadan imperiyaga aylantirishni orzu qilib, uning bor qudratiga ham tarixiy zarba berib qo'ydi. Bu haqda o'zbekistonlik siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov o'z Telegram kanalida yozdi. Avval xabar berilganidek, 23 noyabr kuni Strasburgda Yevropa Ittifoqi parlamenti Rossiya Federatsiyasining Ukrainaga qarshi harbiy tajovuzi tufayli Rossiyani terrorizmning xomisi sifatida tan olish to'g'risidagi rezolyutsiyani qabul qildi. Qarorni 494 nafar deputat qo'llab-quvvatladi, 58 nafari qarshi chiqdi, 44 nafari betaraf qoldi. Rabbimov bunga munosabat bildirdi. Erkin shunday deydi. Yevropa parlamenti ko'pchilik ovoz bilan Rossiya Federatsiyasini terrorizm xomisi bo'lgan davlat deb tan olibdi. Bu qaror hozircha ramziy siyosiy ma'noga ega va real huquqiy oqibatlari mavjud emas, lekin bu katta qadamlarning boshlanishi bo'lishi mumkin. Yevroparlament Yevropa komissiyasi va kengashini Rossiyaga nisbatan terror xomisi bo'lgan davlat sifatida muomalada bo'lishga chaqirgan, ya'ni rasmiy Moskvani to'liq ixotalash tavsiya qilingan. AQShda ham bir necha oydan beri Rossiyani terrorizm xomisi bo'lgan davlat sifatida baholash chaqiriqlari bor, lekin Bayden ma'muriyati bu taklif qarshi. Chunki AQSh qonunchiligiga ko'ra, Washington qaysi bir davlatni terrorizm xomisi deb tan olsa, unga nisbatan real huquqiy mexanizmlar ishlashi kerak. Rabbimovning urg'ulashicha, Rossiyaga nisbatan real huquqiy mexanizmlarni joriy qilish oqibatlari global darajada katta o'zgarishlarga olib keladi. Siyosatshunos fikrini misollar bilan asoslagan. Misol uchun, Rossiya BMTning Xavfsizlik kengashi doimiy a'zosi. Agar Rossiya terrorizm xomisi bo'lgan davlat deb tan olinsa, BMT Xavfsizlik kengashidan chiqarilishi nazarda tutilishi kerak. Buning uchun Xavfsizlik kengashining qolgan doimiy a'zolari ham rozilik berish kerak. Qolaversa, Rossiya bilan AQSh va G'arb davlatlarining diplomatik munosabatlari deyarli uzilishi yoki juda pasayishi kerak bo'ladi, deydi u. Rabbimovning so'zlariga ko'ra, Rossiyaga nisbatan real bosimlar Putin hokimiyatdan ketgandan keyin ham to'xtamaydi. Rossiyani qo'ldan yadro qurolini olib qo'yish, BMT Xavfsizlik kengashidagi uni veto huquqini olib tashlashga intilish ham kuchayadi.